Пока. Я, знаешь, это знаешь, O'zbekistonda qiz topishim kerak edi, cho'ponga uylanaman dedim. Bo'lmasa sizga uylanardim. Assalomu alaykum, девушка. Yaxshimisiz? Hotspot знаешь? Hotspot bilasizmi? Bu Hotspot Instagram, TikTok, YouTube platformasidan videodagi musiqani videoni yuklab olishga yordam beradi. Просто bepulga ссылка sini olasiz, bu botga tashlaysiz, bo'ldi. Keyin Shazam qilib musiqalarni yuklab olsangiz bo'ladi. Siz buni bilmay ekansiz. Buncha chiroylisiz, menga buncha qarab turibsiz. Bundan foydalan. Подписаться bo'lasizmi? Agar подписаться bo'ling, telefon olib keling. Это сканер, да? Давай Telegram. Поиск иди. Это Hotspot. Ух ты. По-русски? Agar rostdan ham oldindan obuna bo'lganida men sizga telefon iPhone berardim. Hozir obuna bo'lganingiz sizga shokolad beraman. Do'stlar, assalomu alaykum. Xullas, Hotspotga obuna bo'lib qo'yinglar. Men O'zbekistonda bo'lganda sizlarga telefon подарка qilaman. U qanaqa bo'ladi? Просто shunchaki ishlatganlaringizga musiqa yuklab olasizlar, klip yuklab olasizlar, reklamasiz. Hozir Almatada, Qozog'istonda bu botni o'z o'rnini qo'yapman. Chunki Saturn aytdimi qiladi, shu vaqtgacha qilganmiz. Assalomu alaykum, jonlaring sog' bo'lsin. Meni ko'rganda telefon yutib olish imkoniyatini qo'ldan boy bermanglar.